Assalomu alaykum. Amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Washingtondagi studiyamizda men Odil Rozaliyev. Joriy yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75 yilligi nishonlanmoqda. 1945 yil iyunida Kaliforniyaning San Francisco shahrida tashkilot nizomi qabul qilingan. Kelajakda urushlarning oldini olish maqsadida 2-chi jahon urushidan keyin tashkil etilgan bu idora xalqaro nizolarni tinch yo'l bilan hal etishni bosh maqsad qilgan. Bugunga kelib uning vazifalari ancha o'zgargan. COVID-19'dan tortib iqlim o'zgarishigacha, irqiy adolatsizlikdan tortib kuchayib borayotgan ijtimoiy tengsizlikkacha doir muammolar bilan yuzlashyapmiz. Dunyo alg'ov dalg'ov, ammo tashkilot nizomida bitilgan davomiy maqsad bizni xalqaro hamjamiyat sifatida yorqin kelajak sari yetaklaydi, dedi BMT bosh kotibi Antonio Guterres. Biroq tashkilotga asos solgan mamlakatlarning ba'zilari BMTning asosiy tamoyillaridan biri bo'lmiş, ko'p qirrali siyosatdan chekinmoqda. Maydaroq davlatlar esa bunday siyosat tarafdori. Ular BMTga oldingidan kattaroq ahamiyat bermoqda, chunki kunning dolzarb muammolarini ko'p qirrali diplomatiya orqali kollektiv ravishda hal qilish muhimligini anglab yetmoqda. Iqlim o'zgarishi, global salomatlik kabi bugungi muammolarni xalqaro hamkorlik orqaligina hal qilish mumkinligini ko'ryapmiz, deydi New York Fordham Universiteti professori Anjali Dayal. Antonio Guterres ko'p qirrali siyosatga kuch bag'ishlash kerakligini aytadi. Muammo bunday siyosatning bugungi dunyo tashvishlari oldida ojizligida emas. Muammo bugungi ko'p qirrali siyosatga ko'lam, maqsad, tish tirnoq yetishmayotganligida, deydi BMT bosh kotibi. So'nggi yillarda BMT missiyasi kengayib, tinchlikparvarlik va insonparvarlik kabi amaliyotlar qo'shildi. Bugunga kelib tashkilot 83 mamlakatda 87 million muhtoj odamni oziq-ovqat bilan ta'minlaydi. Dunyodagi bolalarning yarmini emlagan 13 mamlakatda salkam 100 ming tinchlikparvar qo'shini bor. Biroq tashkilotning o'ziga yarasha tanqidchilari ham bor. Ular nazarida BMT bugungi kun nizolarni hal etishda ojizlik qilmoqda. Bugungi BMT 1945 yilda orzu qilingan tashkilotdan farq qiladi. Uning siyosiy qanoti samarasiz ishlamoqda. Ko'plab gumanitar idoralari yaxshi ishlayapti, biroq siyosiy tomondan tashkilot zarur darajada faoliyat yuritmayapti, deydi AQShning BMTdagi sobiq elchisi Jon Bolton. Jahon tashkiloti 75 yilligini COVID-19 pandemiyasi fonida nishonlamoqda. Kasallik BMT tuzilganidan beri eng katta tahdid deya ko'rilmoqda. Biroq dolzarb muammolar koronavirusdan oldin ham yetarli edi. Dunyo davlatlarining iqlim o'zgarishiga siyosatini muvofiqlashtirish tashkilotning kelasi bir necha 10 yilda eng katta muammosi bo'ladi deb o'ylayman, deydi xalqaro inqirozlar guruhidan Richard Govan. BMT'ning qudratli a'zolari o'rtasida muvozanatni ta'minlash yana bir muammo, toki ular tashkilot ishini paysalga solmay, hamkorlikni davom ettirsin. Xitoyning kuchayayotgani BMT'ga eng katta tahdid deb bilaman, chunki Xitoy iqtisodiyoti kuchaygani sari tashkilotdagi mavqei ham tez oshib bormoqda. Bu esa Amerika rasmiylarini asabiylashtiryapti. Boshqa mamlakatlar diplomatlari ham mavqei va BMT tizimidagi ta'sirini yo'qotayotgan dan tashvishda, deydi Govan. Bir necha milliard dollarlik yillik byudjetga ega tashkilot o'z tarixida eng katta moliyaviy inqirozga ham yuz tutmoqda. Ayni damda BMT moliyaviy qiyinchilikni boshdan kechirmoqda. Bu esa dunyoga salbiy ta'sir qilyapti. Tinchlik va xavfsizlikka ta'sir qilyapti. Global salomatlikka ta'sir qilyapti, deydi professor Dayal. AQShda koronavirus bilan kasallanganlar soni o'sishda davom etmoqda. Turli shtatlar bunga turlicha yondashyapti. Bu jarayonda biz muammoning yechimi yoki bir qismi bo'lishimiz mumkin. Agar virus o'chog'ini ertami kech so'ndirmasak, soppa-sog' odamlar ham virus oldida himoyasiz bo'lib qoladi. Kemaga tushganning joni bir, demak, virusga birgalikdagina barham berishimiz mumkin, deydi AQSh bosh infeksionisti Anthony Fauci. AQSh dunyo
aholisining 4%ini tashkil etsa-da, shu kungacha jahonda virus bilan kasallangan 10 milliondan ortiq odamning choragi shu mamlakatda yashaydi. O'tgan hafta yolg'iz Arkanzas shtatida virus yuqtirganlar 25%ga ko'paydi. Mamlakat bo'ylab koronavirusga testlar 2 karra ko'paydi. Buni yana 2 marotaba oshirish kerak. Ammo test ishlab chiqaruvchi kompaniyalar buncha miqdorda yetkazib bera olarmikan deydi shtat rahbari Asa Hutchinson. Respublikachi gubernator prezident Donald Trampga mahalliy sanoatlar, masalan, himoya vositalarini ishlab chiqaruvchi kompaniyalarni nazorat qilishga favqulodda vakolat beruvchi mudofa uchun ishlab chiqarish haqidagi qonunni ishga solishga chaqirmoqda. Vakillar palatasi spikeri Nancy Pelosining aytishicha, niqob taqish mamlakat bo'ylab ancha oldin majburiy bo'lishi kerak edi, biroq Tramp ma'muriyati bunga ko'z yummoqda. Yuqumli kasalliklarni nazorat qilish markazi niqob taqishni tavsiya qiladi, ammo prezidentga tegib ketmasligi uchun niqob taqishni majburiy qilmagan. Prezidentning o'zi namuna bo'lishi kerak. Haqiqiy erkaklar niqob taqadi. Mamlakatga namuna bo'lib niqob taqishi kerak. O'zini emas, boshqalarni himoya qilish uchun, deydi Pelosi. Trump odatda kameralar oldida niqobsiz yurishni afzal ko'radi va virus holatlarining keskin ko'payishini testlarning ko'paygani bilan bog'laydi. Shu onga qadar AQShda 2 million 600 mingdan ziyod odam koronavirus yuqtirgan bo'lsa, undan o'lganlar 128 mingdan oshgan. Irqiy adolatni targ'ib qilayotgan faollarning aytishicha, so'nggi bir oyda AQShda kuzatilayotgan namoyishlar yangilik emas. Yolg'iz George Floydning o'limi sabab boshlangani yo'q. Bu harakat yillar davomida shakllanib, kuchga to'lishi uchun ko'p odamlar politsiya qo'lidan qurbon bo'lgan, deydi ular. Jamoatchilikning sabr kosasi to'ldi. George Floyddan oldin Philando Castile, Tamir Rice, Walter Scott, Laquan McDonaldning politsiya qo'lidan o'lgani tasvirlangan videolar chiqqan, deydi rangli odamlar huquqlarini himoya qiluvchi tashkilot sobiq rahbari Cornell Brooks. Namoyishchilarning ba'zilari koronavirus pandemiyasi umum mamlakat namoyishlarini ruhlantirishga hissa qo'shganini ta'kidlaydi. Tizimli irqchilikka, virusga qarshi kurashganday kurashaman. Uni virus kabi men ham, ko'plab boshqalar ham tushunmaymiz, deydi Vashingtondagi namoyishchilardan biri. Bu yilgi ko'cha namoyishlari bilan birga ijtimoiy sahifalarda faollik, xayriya tashabbuslari, onlayn petitsiyalar kuzatildi. Ishsizlik eng quyi nuqtada. Odamlarda ko'chaga chiqib namoyish qilishga vaqt bor. Hozir biror maqsadga qaratilgan murojaatnomani internetda tayyorlash oson. Odamlarni da'vat etishga, namoyishchilarni suv bilan ta'minlash uchun ko'ngillilarni da'vat etishga, deydi Hilda Jordan. Qora tanli amerikaliklar ularga nisbatan odam ajratish va zo'ravonlik yangilik emasligini aytadi. Hayotim davomida bu bilan yuzlashib kelaman. Men buni endi tushunib yetayotganim yo'q, deydi Sony ismli yana bir namoyishchi. Faollarning aytishicha, ijtimoiy sahifalar uyushish va odamlarni xabardor qilishda katta rol o'ynab, harakatni kuchaytirgan. Yoshlar hashtaglar o'ylab topmoqda, shiorlar yozishyapti, kundalik hayotni izidan chiqarishyapti, muammolarni dunyoga taratib, hukumatlarni islohotlarga undamoqda, muloqotga chorlamoqda, deydi Brooks. Faollar hozirgi harakat oldingilaridan farq qilishini aytib, haqiqiy o'zgarishlarga yetaklashiga ishonadi. Mahalliy va federal darajada politsiya islohotini o'tkazish mavzusidagi muhokamalar harakat mahsullaridan biri ekani sifatida e'tirof etilmoqda. Bu xalqaro hayot dasturidagi so'nggi xabar edi. Vashingtondagi studiyamizda men Odil Rozaliyev. Xayr, omon bo'ling.